6 yilda paydo bo'lgan va qisqa vaqt ichida tarafdor va jangarilarga ega bo'lgan. AQSh harbiylari bilan ularning soni 1000 dan 3000 kishi o'rtasida. Ularning aksari Pokiston va Afg'oniston, Tolibonning norozi a'zolaridan iborat ekani aytiladi. Afg'onistondagi islomiy davlat safarlarida o'zbekistonlik jangarilar ham borligi ma'lum. Rossiya va Suriya hukumati havo hujumlarini nazorat etgan Suriya sharqidagi hududda kamida 82 odam halok bo'ldi. Suriya inson huquqlari observatoriyasi ma'lumotiga ko'ra, Rossiya va Suriya harbiy uchoqlari 25-iyunda Al-Quriya mintaqasini nishonga olganlar. Havo zarbalarida 58 nafar oddiy fuqaro halok bo'lgan. Ammo ularning kimlar bo'lganiga izohlik berilmagan. Monitoring guruhi dastlab 47 kishi halok bo'lgani haqida xabar tarqatgandi. Islomiy davlat jangarilari Suriya sharqidagi aksar hududlarni nazorat qiladi. Rossiya harbiy uchoqlari prezident Bashar Asad kuchlariga dastak berish maqsadida 2015